Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Milliy cholg'u asboblariga, ya'ni rubob, tor, dutor, ruboblarimiz ham bor. O'sha asboblarga uskunalari, ya'ni jihozlari, anaqa simlarini qidirib yurgan sozandalarimizga asbob simlari bor. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Mana dutor. Oddiy dutorga simimiz, mana bu ipakdan bo'lgan maqom dutorlarimizga, mana bu rubob, oddiy rubobni mi simi, bu ля simi, qashqar rubobimizga, torlarga mana ля simi, torni mi simi, tambur simlarimiz, mana bu sozga, bu электрический sozga, mana oddiy sozga simlarimiz bor. Bu tor komplekt simlarimiz, torlarga komplekt sim. Bemalol kelib xarid qilishlaringiz mumkin. Mana bu skripkaga simlarimiz bor hamda bunaqa quloqlar, rubob quloq, tor quloq, gitaralarga quloqlar, oddiy ruboblarga механический quloq deydi, отдельно механический quloqlarimiz ham bor. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin hamda mana buni ko'pchilik qidirib yuradi. Bular harmayt, ya'ni eshkak, torga, rubobga, skripkaga, dutorga noxun ham bor ekan. Surxondaryo, Termiz.